Oh. Assalomu alaykum barchaga. Sizlar bugungi ko'rishga xush kelibsizlar va nihoyatdan Parijdaman. Hozir otelga narsalarimni tashlab, metro tushib ketyapman. Parij center joylariga borib, xudo xolis sizlar bilan birga explore qilamiz. Xudo xolis Fransiyani boshladik. Bir hakim degan joyiga. Metrolar ham kichkina kichkina anaqalari bor, yo'laklari. Ana g'alati mozaikalarga o'xshaydi. Voy, voy, voy. Voy, palakat yetib qo'ydimi? Yo, va nihoyat kelib oldim, kelishim kerak bo'lgan joyiga. Hozir Eiffel Towerga qarab ketyapman. Top. Bu tomonda ekan. Men yo'lni sizlarga ko'rsatib, yo'lma-yo'l gaplashib ketaveramiz xudo xolisa. Davay. Est-ce que tu parles français? No, no, I don't speak French. I speak English and Uzbek. But I can play piano. Come on, check this out. Ko'rib turganingizdek, hamma yerda turistlar, Fransiya o'zi bilasizlar, birinchi o'rinda turadi turistlar bo'yicha, ya'ni turist qabul qilish bo'yicha dunyoda. Vau, prosta krasota. Ay, uydagilarga telefon qilmasam bo'lmaydi. Eiffel oldida. Davom ettiramiz haliroq.